Do'stlar, hammaga salom. Sizlarga super mega giga terra yangilik yetkazib qo'ymoqchiman. Baliq yegani yaqa baqa, aqa baqa borishdan to'xtatamiz, chunki Farg'onani o'zida, Farg'onani sentrida ham baliqxonani yomon ochildi. Golden fish halol. Ichkaridan hozir sizlarni tanishtiraman. Do'stlar, joyni ko'rib turibsizlar, shinam, maza qilyapsizlar. Menyuni tanishtiraman. Qaranglar, dahshat. Qo'rilgan baliqlarda nimalar bor? Alstolovik bor, sazan bor, forel barbekyu bor, sudak kabob bor, sazan kabob bor, qiyma bor, kuska voy bor. Xullas, jalob baliqqa taalluqli nima xohlasalaringiz hammasi bor. Lubay payt kelaverasizlar. Eng asosiy 24 soat ishlaydi. Dastavkalar bor. 2 kilodan oshiq dastavka qildirsiz, dastavkasi tekin. Eslatib o'taman, baliq tekin emas, dastavkasi tekin. Bemalol kelaverasizlar. Yoki bemalol 24 soat mobaynida dastavka qildiraverasiz. Golden fish, xullo baliqcha sizni xizmatingizda 24 soat. O'rtoqlar, manzilni eslab qolinglar. Texnomartni chap tomonida, eski Nurxon kinoteatrini o'ng tomonida, Do'stlik gastinisani lopida joylashgan. Kelaverasizlar, telefon qilaverasiz, 24 soat ishlaydi.